Bu yog'i Farg'ona, bu yog'i Namangan. Mana shu soatni oldiga kelib, somsaxonani oldidan to'g'ri kirib kelaverasizlar mana. Xudo xohlasa. Shu bozorimiz mana shu yerda bo'ladi. Qoralarni bu yerda 5 ta bor. Yangi shivozimizga degan 5 ta. Mana. 3, 5 ta. Bu 5 ta ham Namanganga Chortoqqa ketyapti. Namanganga ketdik endi. Namanganda ko'rishamiz. Assalomu alaykum, Namangan. Elobodda burilish ko'chasi mana shu. Hozir akalarimiz yetib keladi. Shu yerga keladigan bo'lishdi. Xudo xohlasa. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Mana sizga aytilgan qoralar. Tabriklaymiz. Yutib olish qiyin emas ekanmi? Obunachilarga nima deysiz? Ishonchli ekan hammani. Sizlar ham mana shu kommentiga do'stlarni belgilab tursanglar, biz ham zo'r-zo'r kapitallar qo'yib beramiz sizlarga. Rozi bo'ling. Assalomu alaykum. Tezda olib ketib qoldi Chortoqqa deb mana 242 oq Cobalt ekan. Ha, mana shu yerda turibdi. Then I tell him cease.